Assalomu alaykum. Sizga yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi, yaxshimi? Rahmat. Ba nihoyat bir bilmayman, 1 yildan beri sizni anu orqangizdan nima qilib yuraman, qachon kelasiz, qachon kelasiz deb oxir oqibat majburlab sizni mana olib keldik. Kattakon rahmat, birinchidan vaqt ajratib kelganingiz uchun. Mana shu universitetlarni asos solishimizda ham ilhomlardan biri sizdan kelgan bizga tomonga, chunki Alisher aka bilan anchadan beri siz tanishman, bilaman. Shu bu kafeingizga kiraman deb sizni haqingizda ham bilib olganman. Haligacha kirgan yo'q bu kafega, lekin mana shu bu kafedagi endi muxlislar bilmasa-ga, bu kafe degan bir ilm maskani bor, neofitsialni. Mana shu Toshkentdagi eng ilg'or biznesmenlar, ilg'or endi yoshlar edilaringiz boshlaganingizda, hozir ancha yoshingiz ham o'tib qoldi, lekin hamisha bu kafedan qiziq narsalarni eshitib turamiz. Shu har xil nimalar orqali siz o'zingiz IT sohasida, biznes sohasida, kerak bo'lsa ilm sohasida birinchi navbatda первая рука deydi-yu, birinchilardan bo'lib yangi tajribalarni tatbiq qiladigan insonsiz. Shuning uchun bugun sizni taklif qilganimizni asosiy maqsadi shu IDU talabalari, u yerda yana hozir teleefir yoki YouTube orqali bizani ko'plab yoshlar ko'radi. Hozir yoz arafasi, yaqinda kanikula keladi, uning o'qishlar tugadi. Ko'pchilik talabalarimizdan apros qilsam agar, ko'pchilik uyga bormoqchi. Ya'ni viloyatlardan kelgan 70% bizani talabalar va uyga ketmoqchi ekan. Men bu narsani, ya'ni tezda chek qo'yishni choralarini ko'ryapman. Ya'ni sizdan kutayotgan narsamiz mana shu yozda uyda yotib, yaxshi pishgan olmalarni yeb, tam somsalarni yeb, maza qilib yotgandan ko'ra bolalar o'z kelajagi uchun IT yo biznes sohasida qanday ishlar bilan mashg'ul bo'lishi mumkin? Mana shu yozni o'zida. Qanday qilib ular yaxshi IT kompaniyalarga stajirovkaga kirsin? Qanday qilib o'sha kompaniyalarga ishga kirsin? O'shalar bo'yicha va bundan keyin yana iskusniy intellekt, o'sha ChatGPT boshqalar bor. Mana shular bolalarni IT mutaxassislarni kelajagiga qanday ta'sir qilishi mumkin? Bizneslarga qanday ta'sir qilishi mumkin? Shular haqida mavzuni olib boramiz, xudo xolasa. Birinchi lekin bir qisqacha o'zingiz haqingizda qisqa aytib bersangiz agar zo'r bo'lardi. Rahmat, assalomu alaykum. Mana мультик бар в поисках Немо. Дора бар вот анаха балықша. Битті нәрсе есте тұрады қойған нәрсе естен шығып кетеді де. Мана қазір шу Дораға ұқсап 10 та сауалдан оқып келсін. Болды, қазір басында қысқаша өзіңіз хақыңызды айтып берейін. Қалғанын яна мен беріп отырамын сізге. Асмым Лаззат Хамов. Мен IT сақасыдамын. IT сақасыда миллионерлардан хисобланади такой. Энди ҳозир IT соҳасида любой одам миллионер IT соҳасида бўлса-да. Сизлар ҳам анака big opportunities-лар, миллионерлар будущий. Чунки сизлар пока миллионер бўлгунларинча бу миллион доллар, миллион сомда қолиб қолади-да, и так что анака. Это легко. IT-шникма, 14 ёшимдан бери hozir почти 47 ga kirgan bo'lsam, yoshsiz hali. Да. Вот. Ну уже пенсияга чиқдим-а? Су. 14 yoshimdan kompyuterlarda titkilab yurganman yoshligimda. U paytda SSR qas qulayotgan paytida eng zo'r odamlar bu savdogarlarida yoki ano poyezdda вагон челночниклар. И челночник амасын. Просто вагонларда билетларды тартадыганлар. Проводниклар. Уларда чай қоучилар дейди. Проводникларда, савдогарларда. И хаммаса ошо пайтта шу ёки савдогар, ёки хоким, ёки юридическийга кирмоқчи эди. Прокурор органга кирмоқчи. Милиция бўлмоқчи эди. Кейин СССР тугади. Hani banditli davrlar boshlandi. Hamma yaxshi bolalar ham maktabga yaxshi o'qiydigan bolalar sumkasida nunchaki anaqa kastetlar olib yurardi. Har kuni to'polon urush. Milisiya yo'q edi umuman. Hukumat yo'q edi. Faqat hammasi keyin bandit bo'lmoqchi edi, mafiozi bo'lmoqchi edi.
Keyin yana milislar keldi. Keyin yana hammasi SNB bo'laman dedi. Men shu bitta kompyuterchi bo'lib yurganman. Ko'p aytaman, shunda Rahmatli buvim otamga kelib aytardi, to'ng'ich nevaramiz odam bo'larkanmi? Nimalar bilan shug'ullanadi? Hech biz tushunmayapmiz. Sizlar ko'plab yuradi-da shu. Kim o'zi bo'ladi? Sam otam kompyuterchi bo'ladi. Nima bu? Blok qizini beradimi shu bolaga? deb o'shavdi, no. Bitta narsani ushlab ketganman. Gap pulda emas. Shu bitta misol bor, tennis o'ynaganda odam mazza qilib tennis o'ynaydi-da. Butun vnimaniyasi faqat shu tennisning mayachik bilan raqibga bo'ladi. O'ynagandan keyin shot ketadi o'zidan o'zi. Lekin 5 marta yutqisiz tennis o'ynayotganda umuman anaqa bo'lmaysiz. Naboda ham zaqlanib, "Doy yana o'ynayman" deysiz-da. Shot vtavichni narsa. 9 u 10, 12 u 10. Yutsiz xursandsiz, yutmasangiz yana zaqlanib, "Davay yana o'ynayman" deysiz. Chunki shu o'yindan mazza qiladi odam. Futbol o'ynaganda ham maktabda bizda yoshlarda o'zi kichkina bolalarda o'yin qachon qiziq bo'ladi, tez tugamasa. Tez tugasa qoidalarni buzib olamiz. Shunaqa o'yinlar bor edi. Endi hozir bilmayman, sizlar yoshlikdagi bo'lganmi? Hali mel bilan asfaltda chizib sakrardik. 9, 10, 20 dan keyin ikkita odam turib olib, koptoni nima qilar, kimga tegib oladi, tegib olmaydi. Bir soatlar bilan, ikki soatlarni pakka uyga chaqirib buzilib olib kirmaguncha o'ynardik. Hayotda shunaqa o'ziga odam o'yin topib olish kerak. Nimadan mazza qiladi? Vaqt bo'lmaydi. Soat nechi bo'ldi? Davay tugatamiz. Anaqa ertaga dars qilishim kerak deb hech kim gapirmaydi-ku. Yoki ovqatlanish kerak. Hech kim soatga qaramaydi. Buni patok degan состояние bo'ladi odamda. Bir narsadan mazza qiladi, faqat shundan shug'ullanadi. Agarda sizlarda kompyuterda titkilash shunaqa patokovi состояние bo'lsa, shundan shug'ullaninglar. Bo'lmasa baxtli bo'lmaysizlar. Bu faqat kompyuterchi masalasida emas. Любой narsasida. Dizayner bo'lasizlarmi, Photoshopchi bo'lasizlarmi, video operator bo'lasizlarmi, klipmeykermi, SMMchimi, quruvchi, arxitektor farqi yo'q. Moliyachi, finansist, auditor. Shu narsa bo'lmasa sizni olib, ishq bilan, zavq bilan shug'ullansalaring, bunga mehr qo'ygan bo'lasizlar. Odam bitta narsa bilan mazza qilib shug'ullansa, ko'p shug'ullanadi. Boshqalarga nisbatan, chunki boshqalarga bu nasiliya qilish kerak, majburiy. Kelasida yoqmaydigan darslar bo'ladi-ku. Majburan shug'ullanamiz. Ertaga ikki olmaslik uchun yoki ota-onamizdan boshqasi bitta masala beradi, yoqmasdan qilamiz. Lekin yoqadigan narsa bo'lsa, vaqt yo'qoladi. Bu degani siz boshqalarga nisbatan bundan ko'p shug'ullanasiz. Odam bir narsadan ko'p shug'ullansa, boshqalarga nisbatan professional bo'ladi. Professional bo'lgandan keyin boshqalarga nisbatan qiymati oshadi va qimmat bo'ladi. Men shu anaqa bir maqsadim bu anaqa ko'p gap, strategiya, maqsad qo'yish hamma narsa yo'qoladi. Ta-ta-ta shug'ullanasiz. Pul keladimi, kelmaydimi? Mana misol 15 yil oldin programmistlarga hech kim pul to'lamasdi. Men kompyuter sotardim. Kompyuter 15 yil oldin kompyuter sotardim. Krossovka sotdim. Nimalar sotardim? Pul ishlardim nimaga? Programmistlik bilan shug'ullanish uchun. Uchun. 5-6 yil oldin hammasi o'zgarib, nimagadir ko'p pul to'lashadi. Nimagadir million to'lashadi. To'lamaganda men shunda shug'ullanmasmidim? Shug'ullanardim baribir. Chunki men kompyuterda maniyakman. Hali ham shumi yo 47ga kirdingiz? Hali ham shu. Yoshlikdagi nima qolganmi hali ham? Baribir shu software engineeringda atrofida. No men o'zi biznesmenman, o'zi coding qilmayman. No coding qanaqa направление, qaysi nima tools, frameworklar bilan qilishni bilamanmi? 4-ta 5-ta kompaniyam bor, 20-ta, 25-ta har birida programmistlar ishlaydi, 100-taga yaqin odam.
Çünkü birinci adam özünde bir şey varmış gerek. Ben demek için geldim bu kesimge. Pul işleş için mi? Yok ki hakikaten bu benim içimdeki işim mi? Eğer pul için gelen bu salayın, işlep, ahırı pul topasla. 3000, 4000, tam vahşi köp şoğullanıp, özlerin zorunlu yıkılıp, niznesil oyun yıkılıp, o yüzden 5000 topasla oyge. 5000 yakışık pul ki, doğru mu? Oyge. Normal ne? Eşisi buladı. Ne leken, hakikaten bu salarga muhabbat koygen işlerin joy bosa. Bu da, уже бутун вселенный коинот худо хамасларга ёрдам берди и 1 миллиондан 2 миллион топишлар мумкин но лекин битта нарса айтаман пул вообще вторичный нас я наверное это слишком переоценённый на значение денег бир килограмма не уйгандым ертелеп вот хамаларда балки агарда манда миллион доллары болса и кетти фантазия галлюцинация уна кылама буна кылама ана я задап турдым я знаю что вот бүгүн мен миллионер ма шутты карадым нима ощущение было билесизби nothing дедим hiç nesa hani a yok hani anaqa sakrab vay kinolarda көрсөтөдү ки пул birinci mazza qilishlar 20 min 50 min ishlaganda shunaqa odam bu bo'ladi tam 100 min bo'lgan. Ana qo'limdan keldi dedi. Ha, anibdi. Yo, ma, etama pul vtorichniy bo'lgan. Agarda menda pul pervichniy bo'lganda balki 35 yoshda bo'lardim. 2 yil oldin. Eto bu случайно menga shu yerda qarasam bor ekan da. Nima qilib qo'ydim? Icho, la ichimdanligi. Ну и чё? Вот она, капиталистлерге кушылды мана. Вообще, она депрессияга түшүп. А я мана 2 кило отты. Я красам там 2, я вообще 1 миллион вообще, я на битте миллион не возбуждает, да? И мама саптан кеттим, заявление яздым, да? Я мана кеттим дедим. Немеге? Челлендж жок дедим. А она как манге челлендж керек. Ман бир нерсени көптөн асан кылышым керек. Челлендж жок дедим. И nima qildim, ketdim. Но вот bir narsani hozir tavsiya qilishdi, куда летом идти? Куда душа желает, dedim. Working travelga bordinglar, Amerikaga. Keng yilga bular. McDonald'sga ketam. Но balki haqiqatdan kimdir sog'ingandir qo'yini, nimasi bordir, buzuchog'i bordir там. Черепашка может ждет его видео. Ну, адам, бірінші, озыны біліп алыш керек, кім о, нема о, и шынақа, Эдхард Толлина, бітті гапы бар, те, кто знает, зачем, те, кто знает как, всегда будут работать на тех, кто знает зачем и почему. Har bir ishni, ya'ni qanday qilib qilishdi? What how? Qanday qilib qilishni biladiganlar nima uchun qilish biladiganlarga ishlaydi. Misol, mana firmamda zo'r buxgalter bor. U moliya institutiga kirgan, zo'r o'qigan. U hisoblashni biladi. Men ularga pul to'layman. Hisoblab bergan. Hisoblab berganligi uchun. Kimdir programmistlikka o'qigan. Men unga pul to'layman. Kimdir yuridikskiyni o'qigan. U meni договорlarimni qiladi, men unga pul to'layman. Kimdir zo'r dizayn qiladi, men unga pul to'layman. Kimdir zo'r doktor. Men boraman, tishimni tuzalayman, pul to'layman, to'g'rimi? Ya'ni bular butun umr nima qanday qilishda zo'r o'rgandi. Lekin ana smyslovoy konsepsiya, ma'no yo'q. Bu ya bizatni hammada bo'lish kerak. Ma'noni qidiradigan odam va tilib tinchimasdan bir narsani o'zgartiraman degan odamlar bu mutatsiya. U kerak emas, bu 2%. Hamma shunaqa bo'lsa qiladigan odam qolmaydi. Da, da. No, nima deydi? Ichida odam biladi, kimdir men qahramonmanmi? I'm hero deydi. Yoki yo'q. Ne bizatni hammas kimdir son mashinamni
yuvish kerak, to'g'rimi? Kimdir ko'cha tozalash kerak. Men bitta do'stim bor, anchadan beri 3ta institutni bitirgan. 4ta tilni biladi. Kim bo'lib ishlaydi bilasizmi? Taksist. O'z aytmoqchi. Ya, yaxshi ko'radi anaqa. Taksilik qilib, odamlar bilan gaplashib, o'zini jinnilikka olib, hani gaplashib yurgan. Yaqinda bitta odam haqida gapirib qolishdi, vashi multimillioner ekan. I uni kabinetini ichida eshigini ochsa, anaqa turibdi. Saxtarosh anaqasi kreslosi. Kim og'aynlar kelsa, kes sochini olib qo'yaman deydi. Yoshligidan soch olishni yaxshi ko'rarkan. Bundan zavqlanib mazza qiladi. Endi tirikchilik bo'lib bir narsa bo'lib qolib, biznesga kirib ketganda million dollar bosib qo'ygan va kim kelsa, endi yaqin. Hali ish qil, lekin hali sartaroshlikda qoldi. Ha, keladi, kes sochini olib qo'yaman deydi. Shunga balkim odam agronom bo'lmoqchi edi. Yangi olmalarni ixtiro qilmoqchi edi. Avni do'stlar aytdi. Qayoq ketdik o'qishga? Men Turinga. Nimaga? Uyimizni oldidagi nima qilasan? Boshingni qovurib qotadi. Yoki kimdir meditsinaga ketdi. Nimaga? Onasi aytdi, anaqa. Doktor bo'lsang, erga tegishib olsam bo'ladi, например. Bu hayotda qilayotgan ishlaring bu kimning choose выбор? Temir tanlovi. Slavda kimi? Yo ota-onani buva enalardimi? Qarindoshlar, yo sinfdoshlar, yo qo'li qo'shnilarmi? Yoki sotsial sharoitlar. Sharoit, davleniya. Kompyuterchi bo'lish kerak. Nimaga? Anda tsukki 1 milliard deb ekan. 0001. Yo kompyuter bo'lishi ham mumkin. Misol kimdir ishlaydi 5-6 ming dollar. Normal pulda, halol ishlasa bo'ladi. Mana shu gapingizga hozir bitta qo'shimcha qilsam, endi men ana uyinga boribman deganim, qo'zichoqlarni sog'insang borib ko'rib kelishing mumkin, lekin ko'pchilik afsuski mana Amerikada yashaganimda kichkina qishloq maktabiga borgandim men. Ichida musiqa ham bor edi, drama ham bor edi, futbol ham, skuter ham, tennis ham, har narsa bor edi-da. Ya'ni bolaga imkoniyat bor edi, hayotida hali birinchi qadamni qo'ymasdan turib juda ko'p narsani tatib ko'rishga. Ya'ni o'zini anglashga, o'zi nima unga yoqadi. Afsuski, o'sha hozir tog'i tosh qishloqlarimizga qaytib borsak, bunaqa sharoit bolalarimiz bo'lmaydi. Shuning uchun ularga men taklif qilgan narsa, qolinglar Toshkentda har xil kurslarni ko'ringlar, har xil ish joylarga ishlab ko'ringlar, har xil muammolarga duch kelinglar, har xil vaziyatlarni ichidan yashab o'tinglar va o'shanda o'zingiz yaxshi ko'rgan narsalarni anglab olasiz. Chunki zo'r programmistlar ana endi zo'r programmist bo'lmoqchi bo'lsangiz, faqat programmeringizni o'rganishingiz kerak. Kodni zo'r qilish, mana tex zadaniya bor sizga, tex zadaniyani tez qilib sifatli qilib chiqish kerak. Bu ana ishlab chiqaruvchi qanaqadir ana programmisti, lekin ana yaratuvchi programmist u boradi-yu hayotni experience qiladi, ya'ni o'sha tajribasidan o'tkazadi. Muammolarga duch keladi va muammolarni anglab, tahlil qilib, u muammolarga dasturchilik yordamida bir yechim beradi. Va shu orqali buyuk programmist yoki buyuk ana firmani asoschisiga aylanib qoladi. Men taklif qilayotgan narsa bolalarga ko'proq shu narsaga e'tibor bering. Ya'ni o'zingizni komfort zonangizda, o'zingizni o'sha qishloq tog'i toshingiz bu komfort zonangizda. U hech qachon u yerdan chiqmasangiz, siz mazza qilib yashaysiz, hamma narsani taniysiz, hamma bilan tanishasiz. Qishloqqa bo'lsa bo'ladi. Bu qaytib kelish mana bitta kitob bor, o'zbek tiliga qilinmagan, menimcha 10 yil ichida nima bo'lmasa kerak. Tishchilik geroy Kembel. Bu tishchilik geroy. Tishchilik geroy deydi. Tishchilik. Bu antropolog, istorik, uchonlay anaqa Amerikada butun dunyoni ertaklarini o'rganib chiqqan. Butun Yaponiya, Xitoy, Meksika, O'zbekiston, Rossiya, Afrika, Germaniya hammasini o'rganib chiqib bitta anaqa общий канва, arxetip geroyi bo'ladi. Hamma joyda bir xil ekan. Odam просто yashaydi, i ему zov приходит. Такой стук. Он чувствует, anaqa bir nima qilish kerak. Bir narsa qilish kerak. Masalan, ko'rib qoladi-da, uh deydi. Bu kitobni o'qib yoshligida Lukas
degan odam Zvezdni voyny sazdal, Vselennyu Zvezdni voyn, Star Wars. Keyin Gollivudda shunaqa qoida bor. Tizchilikki geroyni o'qimagan ssenaristi o'tmaydi. Bu kitob bo'yicha qilinmasa o'tmaydi. Bir xil Matrisa. Ne o'tirib ishlaydi? И такой. И куда? Ищите белого кролика. Йоки барды кәлтекленады, ано аватар. Одди. А? Қада-қада зов болады. И йоки ищи тақыратлары, ано Гэндальф келады, хоббитларга. Кен адам этады. Что-то галлюцинация дейді. Йо-йо-йо, мангемас дейді му. Ман адди қышлодегі адам болсам. Это не мое дейді. Ты чё дейді мсон? Көріп қалады, парашюттан сакраш, ёки дайвингті көріп қалады, ёки біна саны. Кен, давай дейді санам. Йо дейді, мангемас дейді. Кен, стук тук-тук-тук сильнее будет. Ану матрицада еші тақылатады, мне қараса, қызда татуировкасы болады, кролик болады. Ена знак келады. Хар бір адамда ашынақы знаклар келады. Уны расшифровка қылды ма? Кен кетті путешествиеге. Морфи пайда болады, Гэндальф пайда болады, бошқалар пайда болады, команда пайда болады. Короче, кетады, хархал, саргузаштылар, путешествие болады. Ахыры последняя битва болады, дракон болан. Драконды кен еңгіп, йоке өзі дракон болады. Йоке Гэндальфге оқшап, қайты болады. Қыштауге қайты болады. Қышлығы қайты болады. Яңи, әні шотты 1 миллионды көргенді, әні дракон болдым дейсі, әнді қайты барсам болады. Шотты не важны, 100 миллион мы, 1 миллион мы, там, болды дейді, мы. Өзіге қайты еді. Қышлығы емасында, бәлкім өзіге. Қайтышты қалы вақты болады. Но, қақиқаттан, мәні бізді еткенде өзінің топ болыш үшін, адам, көп насаны ішіден нема қолыш керек, қызыш керек. Но бұны Тошкенде болады ма, башқа жолларда ма, шо концентрат энергия возможности, opportunity болышып көп боладыған жойда қылыш керек. Ва ма еткендегі зақтан шынге, мана бітті бола, инханды бітірген, кеген, қанақадыр ена айтилер соқыларды бітіріп-бітіріп, Америке кетті. Америке кетті, и бұл пайтты, қазы білесілер, Google, Facebook, қармасы 10 мінді адамдарды іштен олиятты. Бұл чат депетті емес, просто рецессия. Иқтисадият шынақа, тепеге шығады, паске түшады, тепеге шығады, паске түшады. И резюмесіні берішті башлады. Неште компанияге резюме берді? Йоқ, көп мұндан. 950 ta kompaniyaga rezyume berdi. Nimaga? Masalan, rezyume bo'lib elektrik bo'lganda topardi tezroq ishni. Ha? Ya, masalan, elektrik bo'lsa, tez topadi. Ish ushbu yoki anaqa nima? Driver bo'lsa, blue collar jobs. Ha. Tezroq. No, u magistraturani bitirgan. U o'zini plankasi biladi. Lekin shu plankani o'qiganlar soni vashi ko'p odam. Но лекен тым мастан резюмені берілген. Той өзелікті бергенден кен, ікітасы чықты. Хақиқатта мне алғанда бізді балдар өзді не уверені. 5 матта отказ болса... Бол, тамам. Ақында, вот, ма... Яшлығы бді... Бұта қызды яқшы көріп қалды біле. Әнді қазы үшті баламыз бар. Ұу, әші, анақады, такой, осман... И... Бұны шоты деп, ашынды бұген. Ашынды бұген. Давай деді, короче. Күніге 100 матты танышамысызды. 100 матты, ранген ақыса, у тебя должен быть иммунитет к тому, что если она сказала нет, это ее проблемы. Кеген, вот, шынақа комплекс бағы да, мысалан, девушка керет, ма, кел алмасын, да ол деге? Бітті қыз, сон даже привет деса, ман, чүнкі, очин анеге, закомплексованный, очкарик, задрот дейшады, ман, алочу боллар, такой. Болларды олады зор ма? Даже, мысалан, тайквандодан, икінші орын шахарды оген ман. Ну, дақа, тұрс, өзінге, болларды олады оверен ма? Қыз болғанын көрсам, бақ,
Tanışa bolla, tanışa. Anaqa. Ya. Davay degan ke o'chi anaqa. Keyin klass pul ishlash bo'g'ida ya ishim yakshanba kuni bo'lib sotish kerak edi ofis. Это сейчас, давай, анака. Когда тебе говорят нет, это ничего не случилось в этой жизни. Иди сама. Это. И на самом деле, танышу вагандана, телефон берет, хусан, келин, бана, телефон берет, дед сам. Кой дед телефон, да. Это чук, сигарет чекеп, йок валав да телефон, да. Вай, джинны мыса, ван, я не чекеп. Ну, чувак, телефон, да. Чуть умеет, да. Тиде. Бол, я на опке, дед, да. Телефонды алып, жоқ болады. Он говорит, пойми, анака, ты слишком бітін асаны көп айтып аласам өзіңде. Оның ахаметіні көп деп тасалып қалады. Көп адамдарына ұчырашсыз, халқыл вазиятларда, хамасы ұстазды. Ескі суфилерді гәп бар, Yanınızda oturarken item hikmet verip sizge şayh buluşu mümkün de. Lübboy situasyonda zevkli kısaların hem joyda hikmeti var. Hem nasıl da bir tanesi vurgan olsa olardı. Yani ki yine ben, kanişin anakarıma dedim. Vurgan olay, diskoteka ma diskoteka yürüyüp. Video gözler bize. Da, no. Yaşlıydı, adam ne fakat okuş gerek. Fakat. Odam hayotdan mazza qilishlaring kerak. Mana yana bitta misol 40 dan oshgandan keyin odamda tishi yarimi o'zi anaqa bo'ladi. Implant. Implant yoki bir narsa qolgan tishlarda hammasi og'rigandan keyin anaqa nervini sug'urib olgan bo'ladi o'zi chunki ana nervi nervni okonchaniyalar ovqatni ta'mini zavqini beradi. Men hozir borib Fransa'da diyor ki, London'da en zor kafeye bağırıp, en kımbat bir ofreni yesem, sizler evisinde yiyetken avukattan mazıklı olmayayım anda. Hmm. 20 yaşımda, pastayanla çimganda ırjırı uçardım. Hiç kim uçmazdı. 5-6'da marginal ballar uçardık. Ama çimmazdı, cinli mislav, evde kadakı. Şuna kadar mazıklı yapman, hazır, Alp'de, Şvitsarya'da Bu payette hani SSR'de takoy вообще копеечный на как оборудование yok idi işnesi. Od dispartivkada uçardık. Ona balaklavalar yok idi, romal olardık. Maza kılıp uçardık. Parvut'tan sakragan ben o payette. Dasa ap SSR payette. Tohuma toh yürgen ben. Peşko bir haftalap tohlarga çıkıp getirdik. Palatkalar bilen. Lekin hozir Shvetsiyaga borib, Alpida boraman, Petersburg ishni atelda tog'da yuraman. Endi eski tushadi. Undaqa o'sha hissiyotni mazza qilib topa olmayman-da. Hamma narsani o'zini yoshi bor. Vaqti bor, yoshi bor. Yosh bolalar multfilmda ko'rsa qanaqa mazza qiladi? Sizlar unaqa mazza, balkim sizlar mazza qilasizlar, no poyevchi 20 yildan keyin mazza qilmaysizlar. Yoki shokolad, masalan, Snickers'dan. Kötü bu kadar değil ki diyabet buladı. Mümkün mü aslında ki? Ne işte işte sılavdı. Restoran gibi kendi sılavdı. Ben bize anaka... Beş anaka yıldızlı Michelin restoranlar var. Bitti adam ki 150-200 dolar anaka minimal ne şort buladı. O taraflar iyi ingredientler kıyasla. Bana mangi mümkün, bana mümkün mü aslında, bana mümkün mü mümkün Ну, milyon dolar bu kadar, ну и что? Bu hazır yaşam kalış kere demek. Okuş gerek, okuş gerek. Da. Yapıyor okuş gerek hakikaten. Gelecekte şu yaptırış gerek. No hazır ki momentten mazda kılmasalarin 10 yıldan ki 15 yıldan ki şuna kadar kop attığın kılaslar sıkılaslar i milyon basıyam ben milyonerlerden yani milyonerler milyonerlerden işleydi doğru mu? 90% adamlar bahtsız. Ben kışlokka borganımda 90% adam baxtlı. Baxtlı. Yani gastarbayter amakilerim var, Rusya'dan geldi, kışlokka geldi. Şunlar kaydım geldi kışta. Şuna kadar mazaklı oturamam. Kuplar baxtlı. Ağutta tepede ne gel? Bana şu çıkışken giroyu bulup.
momentdan mazza qilish va shukr qilish bu ham bitta Xudoning marhamatini sezish, Xudoning marhamati. Buning uchun ko'zni ochib nima imkoniyat bo'lsa nima qilinglar? Ishlash. Ichki qalblaringdan agarda masalan tam duhovniy razvitiye kerak bo'lsa, tariqatni o'rganinglar, toqqa chiqib ketinglar, parashutdan sakrayinglar, snowboardga boringlar, hamma narsa pul ayash bo'lmaydi, nimaga? Ertangi kunlaring belgilab qo'yilgan. Kapit qilib ertaga nima qilaman deb yashaydigan odam bu sal Xudoga iymon keltirmaydi. Hayvonlar hech kim kapit qilmaydi. Masalan, bo'ridan kelib bitta ana qo'ydi qilgandan keyin to'xta, davay shu chetimizni zavalim, zachem? 4-5 kun anaqa bekitib qo'yamiz. Bir narsaki случай. Yana 10 ta bor ekan. Avuncha, avuni nevaralarimga. Bo'lmaydi unaqa. Hammasiga rizqni Xudo beradi ertaga sizlarga. Va bir yil oldin eksperiment qo'ydim. Bir yil, ikki yil oldin zo'r ishladim. Bordim, eng zo'r sap sotuvchisi Gavayiga bordim, dam oldim. Keyin o'tirib, nima o'yladim. Meni success factors bu meni bitta ishlaganimmi yoki nasibammi rizqimi bu короче ishlamayman dedim bir yilda har kuni ertalab kecha serial ko'raman bomdoddan keyin peshingacha uxlayman peshingdan keyin sekin turib cho'milib kofe ichib telefonlar tiklab bitta stretcha qilaman и думаю я же накопил уже миллион пул бумаса ям мазу к черту dedim taqqosladim. İtti işlegenimde 550 bin dolar işlepa. İşlemegenimde 300 bin dolar işlepa. 250 bin dolar stoyla de. Anaka tak kata. Baytamo adamlar lekin ben bir yıl nima qildim? Uzum o'rgandim. Fikirlashdi. Adamda energiyasi 80% miya anaqlarken. Olarken. Hayvanlar ayık bir madde yip 3 ay uxlash mumkin bilasizlar, bemalol. Akula yoki ilon bitta yedi, keyin bir haftalab yemasligi mumkin. Biz teplokrovniy zivotni постоянно ovqat yeyishimiz kerak. Постоянно mollarga o'xshab tuk-tuk-tuk-tuk-tuk yeyib, biz ham chaynab turishimiz kerak. Chaynab turishimiz kerak. A nimaga? Energiyaga, miyaga. Lekin miyalaring dars qilasizlarmi? Yoki uxlaysizlarmi? Balba bir xil 80% energiyasi olarkan. No lekin maqsadli, o'ngli bitta narsa bilan shug'ullanasizlarmi? Yoki hech narsa bilan как будто shug'ullanmaysizlarmi? Miyalaringda ketadi. Nima bilan miya atlikatsiya qiladi sizlarda yoshlarda? Ikkita narsa bilan. Prošlom, которого у вас нет, всего по 20 лет. И будущем. Kimdir sizlarni xafa qilib qo'ydi. Yoshliklaringda. Qarindosh, ota-ona, kecha bo'ldi, bir hafta oldin bo'ldi. Bu yo'q. Bu uzi tugadi. Mashina vremenida nizab vernusi. Kechpayt yotasizlar, o'ylaysiz. Uxlashdi, haligi o'ylaydi odam. A miyada ikkita miya bor ekan. Limbический и такой животный, она хабас. Miya bu masalan odam tursa, kechpayt hech kim yo'q. И кус шевельнулся. Он смотрит, endi hozirgi davr emas, но представьте, тигр, yoki lev deb o'ylaydi. А может быть лев, тигр, а может нет, ko'rmayapti hali, ему так кажется. И nima bo'ladi? Adrenalin keladi, odam napryak bo'ladi. Yo, borib urush kerak, yo, qochish kerak. Bunga organizmga adrenalin keladi, bolalar urushganmisizlar ko'chada, to'pig'i ta-ta-ta urushganda, olg'u sezmaysizlar. Keyin bo'ladi haligi. Keyin ertasi kuni uyg'onasizlar, og'ir bo'lish kerak-ku. Mamutlar, sinyaklar paydo bo'ladi, og'rishni boshlaydi. Momentda sezmaysizlar hech narsa. Bu o'sha adrenalin kelganda anaqa energiya keladi ko'p. Bu degani miya uchun haqiqat yo'q. U tigr bormi haqiqatdan, yo'qmi noma'lum. Мы не знаем. Но выживает тот, кто параноид думает, что там есть тигр. Вот. И вот кечпайт отырыппыз, и кух, вспомнили. Что нас там 5 лет назад кто-то обидел. А кеч бүгін көріп қалдым деп адамды.
ichida nima bo'ladi? Adrenalin ketadi. Но мы же должны хозяин или побить кого-то, или убежать. А мы за махламыз? Йотамыз. И захавля надо бы по этому организму. Мия бешеный энергия олады. Джахыл чыкады, сықылады адам. Ухла алмейді. Ухла алмейді. Вот. Или про будущее. Йох. Значит, еще раз, прошлого йох, будущего вообще еще нет. Про будущее начинает. Ундай босынама олады. 5-6 odam ichlarinda. Ichlarinda 5-6 odam nimaga? O'skansizlar-da mehmonga bordilaring, otani aytyapti: "Ey, sen bu yerda uydamassan. Boshqacha tushish kerak o'zini." Две личности появляются: mehmonda и uyda. Потом maktabga kelasizlar, o'qituvchi aytadi: "Здесь вам не дом." Maktabda. Keyin ko'chaga chiqasizlar, bolalar aytadi: "Sigaret nima bu? Sigaret." Ol bolamız ha, hiç kim yok ki. İp ayarlayasın, koçanı bolası. Üye kese, assalamu aleyküm. Koçu da, karoçu. Bana işte, törtte, beşte liçiniz. Konflikte. Konflikte, постоянно içi de. Keçibine saklı, itadı, loh, keçibine aklı için gerek değil, içi de adam. Stiçka, anaka, diskus. Cüde kopyanın hareketi. Bu ıslarda ne vadan atlikayet? Целеустремленность, целенаправленность, мақсатты қойдыларың. Біресі оқырапсылар, кетті яна хайот. Мечта, галлюцинация. Это надо сфокусироваться, а жить на действиями. Мия энергия берді ма, көчігі чықкіш керек. Оқырлар ма япсылар ма, көчігі чықп кедейлер. Юрилар, югарилар, машқылилар, спортом занимайтесь. Ну, пойдите, поделитесь с кем-нибудь. Ёшлик, да, нормально. Пока айдюны ичи дамас. Да-да-да. Бокске болса, улады, ринке, там, айкидоге. Кыз боларам, нымалар бар. Спорт, шейпинг, нымалар ёхотта. Тоже, кстати, может подраться. Вот, и жуде важно действие. Бенна сабнан шуғылдансын лавин. Ushanda experience keladi. Вот. Endi men o'zimdan kelib chiqqanman-da, nima bilan shug'ullanmaganman. Вот. Mana hozir bitta mana call center'im bor. Oldingi yili 150 000 dollar foyda keltirgan. Bir paytlari uni qilganimda pulim yo'q edi, vobshe. Tramvayda yurishga ham pul bo'lmasa peshkom yurardim, lekin shu call center'da boshlantirish kerak edi. Moskvaga borib bitta odamga menga qilib ber deganimda 20 000 dollar etdi. Pul yo'q menda. Eski kiyimni kiydim-da, bitta call centerga borib, endi rus tilini zo'r bilaman. O'zbek tilini yaxshi bilmayman. Qiynalaman gapirgani. Nega rus tilini bilsam ham, spetsialni gastarbayterga o'xshab gaplashdim. Anaqa ощущение, ощущение. Shey yo'q o'zbek tilida, to'g'rimi? Ощущение deyishadi. Pasport, patrial, kushti xachu deb uboshik bo'lib kirganman. Menga ovqat bersalaring, faqat men ishlab beray deganman. 4-5 kun shu call centerda gastarbayter bo'lib ishladim, hammani o'rganib oldim. Вот это juda важный момент, o'ziga anaqa qo'ymaslik-da. To'g'anoq qo'ymaslik, barriyer yaratmaslik. Например, компания IPAM. Ustalarda ishga olmayapti, nimaga? Tajribalari yo'q, sizlar junsizlar. Окей, а с чего вы решили, что вы программистами там должны быть, сеньорами? Почему вы не можете там быть охранниками? Почему вы не можете быть там уборщиком? Кироса, органы китают. Вот вам бы на самом органы... Да, вот я миллионер, но если что-то хочу выучить, на ичикерама, например, на Гавайи, ты дома вам, Гавайи, хочу, узбилов я хабалада. O'tirsam menga skuchno, ana nimada, plyajda. Anaqa etrekshlarni qilyapman, o, kofeyniya plantatsiya. Keldim, kofe. И bizga ko'rsatyapti, kofeni qaytadan terib olishdan magazingacha. А xo'jayinga keldim, deydim. Слушай, давай я у тебя 2-3 дня поработаю, дедим. Я, мне не нужно, я твой раб, дедим, а мне пыль толемесан. Я хочу понять, как кофе делается. Вот именно, вот не то, что кофе, баристо,
bu kafe kafeyniyam bor Toshkentda birinchi o'sha 7 yil oldin hech kimda kafeyni yo'q edi va birinchi kafeyni ochganman. Bordim 3 kun Gavayida odamlar shuni понимали. Я живу в отеле за 1650 долларов в день. Помимо того, это ещё без завтрака. И кем чем инкунига. Но я работаю в кофейне, да? Рабом. Болып, кызытаман, кейін нима қылыш керек, аны қылыш керек, нима қылыш керек. Кеч байт келема. Ну, қайт дейдіңіз дейді. Плантацияда ішләдім. Белый господин. Ертелеп, дайвинг қыламан кейін, яна нима қылып, үш күн. Но мен кофені зато түсінемін, да? Вот ішетгенімде у меня в голове чётко понимаю, қана қылып екіледі, қана қылып пері болады, кейін нима қылады, кейін нима қылады. Ферментациялар хақыда, думалар хақыда, хамасын біламын. Кейін 3 жылдан кейін яна Гавайға бардым, вулкан болып, у кофені плантация полный лавамнан йогып кеткен екен, да? Вақтыда овға болғанмын. Вот и вот страсть, да, вот что-то делать. Неважно, Анаха, вот деньги не имеют значения. Деньги как by-product. То есть это то, что приходит, когда вы делаете то, что вы любите. Абсолютно. Яни, узизны, яшкурган ишизны, хоткен бусыз, пул, ушаны махсулы. Лекин, уны махсадымас. Хоткен ишизны махсадымас. Ана, кимды, болады, машинамна кызыгадыган машинамна, машинамна кызыгадыган та. Ана, автосервиске болады, ишлейлер. Любой пулге. Қызыққан болса деген қанақа машиналар келмейді тоғы ма екеу чекеуінде нема қыласыздар кафелерде ішлесе болады вот яна бітті мысал келтіремін Дэвид Ян деген мультимиллионер IT соқасыда бар Лингво Эббини анақасы хожайыны кандидат наук физика математики супермиллионер уям шунге жетишкенден кейін оказывается мечта была кафе иметь свое вот все есть кафе йок кафе қылған Бірінші фак-кафе от слова часто задаваемые вопросы. FAQ. FAQ. Фак-кафені қыған. И осы оны анаға үйірмей апты, де? Кінема қыған шо бола? Мультимиллионер. Борған бір ел ресторанларда етісті кәсіпті іштеген. Бір ой анаға официант болып іштеген. Официантлар қана қылып кейдірішті өргетеді бір-бірге. Тұрмын? Өпіге қана қылып шөтті алдаш, қана қылыш. Кейін бармен болып ішілеген, кейін складты ішілеген, кәршікі тозалаген ман дейді. Бір ой отырып, наблюдат қылып отырген, складты қанақ кирады, чықады, списания қанақы болады, өтті қанақы фирмгарлилер болады. Етті кәсіпті, етті ой қарқыл арманларды, грузинларды, ресторанларды нема ішілеген. Ин паске анақыларды. Етті ойдан кейін чықып, я понял, как надо делать, деп, он создал IT-систему для ресторанов, Айко дейлады. В Тошкенде ярым ресторанларды бар. Келіп, 70-ті программистке пул бергенде, еткен. Нама қылады софтвер-инженер, отдей, кафе үчін, ана қыламандысы, софт қыламандысы. Манон үчін мейді де, етады, маңге тезе бер дейді. Тезе бер. RFP берілер маңге, реквейм берілер, маң қыбереман дейді. Кейін үнге түшіндірішады, ұқы берады, етті кәлі, бұна қамас, фарасатын бауын, мамна қыдарсыған болыш керек, етмәді үз көрейді. Түшінділәйіне, муафақатлы біле муафақатсы түшінділәйіне, ойлық кешілері ғане, 1-2 мін доллар олады, виска, үші үш тұрсы дейді? Вайны түшінбейді ғой. Вайны түшінбейді, ға. А, ұ, миллионер босайам, Эббисі босайам, уже, анақ, файн ридер, распознавание, словар, да, чоқ қысы чыққан. Нема қылды? Кетті ресторан кешілігені. Чықты, өзіні кафесіні қымақ шейді. Лекен етті, аха, кафеді система еғі кен деген. Кейін айконы қылды. Айко номер один ресторанная система. Немеге? Он понимает. Чүнкі практикадан кеп шықты. Зачем и почему? Маноны чүм олады. Көпчілік ор қолады. Дейді, мән сразу стартап қымақ шыман. Бірінші кегенде, көп болы айткенде, ресторан қымақ шыман. Yəni, restoranı kəyin bizə breakdown qıldik. Restoran biznesinin içi də 40-da biznes var əkən. Bitti biznesinin içi də. İyə uşanın 20-tası gə pul kereyməs əkən, başlaş üçün. Bu, alı biznesler, alı barıb işlə bir, deyib etkənim yox. O, yəndə, ən təqib, birinci qadam imkaniyyəti var. Ləkin,
Mana shu yerda noto'g'ri tushuncha bo'lib qolmasin deyapman bolalarga. Bu degani borib o'zingiz bir sohani o'rganyapsan-u, umuman boshqa sohada karyera qilyapsan. Bu O'zbekistonda common place, ya'ni hamma shunaqa qiladi. Ota-onasi aytadi, medik bo'lasan deb medikka o'qitadi, bolani strasti bozorda mashina sotish, primerda. Ketdi, bu yoqni ham qiladi. Bu yoqni ham qiladi, ota-onam xafa bo'lmasin debdi. Va mana shu konflikt, bo'y aytgan konfliktingiz kuchayib boraveradi. Bitta sohadagi uspexi ikkinchi sohadagi muvaffaqiyatsizligi yo baxtsizligi bilan biri-birini cancel out qilib ketadi. Ya'ni nolga erishadi. Ertaga u na zo'r sotuvchi bo'ladi, bozorda mashina bilan shug'ullanadigan. Na zo'r vrach bo'ladi. Arosati qop ketadi. Ya'ni hozir demoqchi bo'lgan narsam, bolalar o'zini agar sevgan kasbini aniqlagan bo'lsa, masalan, deylik o'sha dasturchilik, uni sevgan kasbi bo'lsa, u hamisha ham faqat dasturchilik ishlariga qiziqadi. Hozirgi dunyoda dasturchilik bu prava olish pashti. Da. Dasturchilik bu kasb emas. Bu как skill. Pitagor jadvali. Hamma biladi. Da. Mani ukam Saudiyada logistika bo'yicha mutaxassis. Uni karyera hozir cho'qqisi dach keta olmayapti nimaga? Yozilgan. Logistika bo'yicha mutaxassis. SQL zaposlarda qila olasizmi degan sabishedoniyada. Yo'q. Ну тогда yo'q. Goodbye. Goodbye. Nimaga? Logistika, supply chain management. Anaqa baza danlari bilan dashboardlarda qila olasizmi? Yo'q. Proseduralarni Oracle'dan ola olasizmi? SQL zapos qila olasizmi? Yo'q. Yo'q. Ya'ni nima bilan shug'ullanmasangiz, hozirgi dunyoda любая kompaniya это IT kompaniya. Любой банк – это IT-банк. Тинькофф, білесі, да, Тинькофф в Россияде ен зор банклардан сұбланады. У банк очереткенде резюме келады кө, мене қарайды. Образование финансовый, банк соқасты ішлеген тәжірибәлі. Нема қылыш керек? Ишке қылыш керек кө? Мұсырге тәшейді. Кейінгісі, банк соқасты ішлеген, мұсырге тәшейді. О, яныңысты ішлеген, ке. Қайтты, компьютерші, ке. Мәнге банкты классик klassikki bankda tushunadigan odam umuman kerak emas. Nimaga? U ograничение CB'ning instruksiyalari bilan ishlaydi. Men tsifrovoy bank qilyapman. Yangi bank. Eski experience bilan kerak emas odamlar. Bankda ishlagan bo'lmagan. Lekin любой joyda ishlagan IT-shnikmi olgan. Но qanaqa IT-shnik получается? IT-shnik moliyani tushunsa, karyera qiladi. Bu degani sizlardan ko'ra moliyada yoki meditsinskiyda o'qiyotib plus kechpayat IT-ni o'rganayotgan bola muvaffaqiyatga ko'proq erishadi, chim sizlar faqat IT-ni bilganlar edi. Но sizlar kontr ataka qanaqa получается, ular sizlarni ataka qilyapti bu ishlarga. А как вы можете делать атаку? Параллельно туда идти. Sizlar boshqa narsani o'rganinglar. Juda kerakli narsa finans. Moliyani o'zbeklar vashi bilmaydi. ACCA kurslar bor. Minfin, Bepul, kurslar buxgalterskiy uchota bor. Hamma narsa programmistlar nima ish qiladi? Birinchi, nima uchun вообще programma kerak emas-ku odamga? Он же что-то задачу какую-то хочет решить. 99% masalalar bu uchot. Uchot zatvat, hisob-kitob. Mana misol hammalaring bilasizlar Zafar Hashimov, Gavzinka. Kim по образованию? Математик-программист. Lekin korzinka. Korzinka, да, retail. Makrani yuridicheskini bitirgan bola qilganda. То есть sizlarni kelajakda nima qaytadan millioner bo'lib ketasizlar, noma'lum. Но lekin paralelni malinani qana qilib olasizlar dachada. Просто как демонстрация идет. Малинаны ko'rasizlar, aha, вот поле. Делаем шаг, чтобы малину не задавить, а? Bitta qadam tashadik. Malinani ko'rdik, qo'limizdan uni olyapmiz, ko'z bilan boshqalarni kuzatamiz, qo'l buni og'ziga ketyapti, ikkinchisiga o'tib, yana qilib, yana так собирает, mani metodologiyam shunaqa. Kimnikidir boshqasi, yotib oladi, bittani oladi, yeydi, keyin turib, boshqasini qidiradi-da. Mana multitasking такой. Hayotda ham shunaqa, qadam, взгляд, движение, следующий, поле. Вот, и шу йол билан
Параллельно следующий момент искусство. Узбеклар жуда озон нас сатады. Футболкаларды ким озон кылыш. Лекин баласыз фенди $500 турады. 495 кеч ким бермейди сизге буну. Подделканы 5 кем бериш мүмкүн. Немеге? Мен хав дайым чет элде болсам музейден чыкмайм. Вот, мен уже как специалист по современному искусству считаю, да там. Хав дайым музейме музей жүрөмөн. Бүч кеч узбеклар бармайды музейге. Шоппинг молге барыш. Да, Ташкентте туруп музейге барышмаган. Музей искусств, галерея. Немеге кымбат нерсе сатмакчымысыздар? Кымбат, тоорумбу? Можно же просто делать, а можно дорого делать. Эксперимент үчүн бүгүнкү эрешкен аяллар, эрлери бай, бул ям стратегия лекин анака да вот. $15,000 сумкамдан подделканы койсам $250, фаркы бармайды. Вот хотите продавать дорого, зарабатывать, адам нема кылыш керек? Ожланыш керек. Өзді яратуучанлык нымаларыны? Дополнительный косты кылыш керек. Мальдивте өзбекти көріп қалдым. Йок, анака. Нема деп ойлайсыз Мальдивте дом аткан адам? Маза... Миллионер. Ну, бой адам, а? Нема иш кыласызсам, ашпазман дейді. Кынакасыге ашпаз... Мальдивге кеп қалды. Мальдивге кеп қалды. Кейін білсам, ашпаз, ашпаз. Камалонда анакасы экен, хожайин экен. Но ашпаздан башлаган. Битте казандан, самсадан башлаган да. И мен Өзбекстанда жүдө көп адамдарды көрдүм. Ушу ашпазларга хам очередке туруп, биттеси аш кылады, унга 50 000 төлөшөт. Биттеси аш кылады, унга $500 кылады. Икита консерваторияны бүтүргөн. Биттеси бакчада в траве сидел кузнечикти, балдарга түшүндүрөт. Икинчиси katta pul oladı. Katta pul alıp kichkina pul. Вот özünü satış. Это же тоже анака наука, да? Ха кылып. Немеге битте программист 5 000 алады, а мен айга 30 000 аламан, 40 000, да? Вот. Немеге? Битте азыр азыр нимамыз видео кысмы түгейди. Худо халаса яна сухбатыбыз давам эттирамиз. Битте ахырги нима? Якында битте талабамыз билан спорлашыпбыз, да? Bizada bitta kurs var, qimmat Qur'on kursda. Lekin endi pulga arziydigan qilib qo'yganmiz. O'sha kursni uni maqsadi sotib olmaslik. Endi keldi shalva bilan, aka men kursingizni sotib olmayman dedi. Nimaga? Men o'sha hamma yoqni bilaman yo'q. Qayerdan bilasan? Yaxshi bilgan ekansan, oxirgi 2 yil ichida pul topdingmi bilganingdan? Yo'q, pulga topgan mening maqsadim pul emas dedi. To'xta dedim, sandiqlar ko'pmi? Ko'p musodaqalar. Biz olimpiada uchastit qilishimiz kerak. Biz aqlli bo'lishimiz kerak. Biz shonimizni ana dunyoga yoyishimiz kerak. Programmering bo'yicha-da qiziq ekan u dedim. Men hali uchratmagandim bunaqa bolani. Bordim uni ketidan u tanishlarni berdim menga olimpiada tayyorlaydigan bolalarni topdim. Ular bilan hozir savmesda kurs qilib, mana yaqin mana sentyabrda zapsq qilyapmiz. Ya'ni birinchi 200 ta bolani butun O'zbekistondan yig'ib maxsus terma jamoa qilib, o'sha dunyoning eng zo'r konkurslariga tayyorlamoqchimiz-da. Mana shu bolani ketidan kelgan mana shuncha g'oya, marketing plan, yangi programma, yangi fakultet, lekin ana bolaga bir tiyin bermadi. Tushunyapsizmi? To'y, keyin men aytdim, keyingi safar shunaqa veliki g'oya sanda bo'lsa agar kel dedim, men senga praktikum orqali, ana kursim bor edi, qimmat kursga kel, men senga o'rgataman qanday shunaqa g'oyalarni sotishni. Mana shu narsa, ya'ni o'zini g'oyalarini sotishni ham o'rganish kerak va bu ham kerak bo'lsa o'sha sohadagi ekspertlikdan ko'ra muhimroq. Qayerda sotish o'zgarsa bo'ladi? Vot bolalar, bilasizlarmi? Bozorda, Abu Sohiyda stiker stoylarda bir pachka, magazin yurib sotinglar. Yoki Coca-Cola, kompot. Nimaga? Dialog. Yo'qsa ko'p stilslar paydo bo'ladi. Sizlarda aldashadi. Bo'ldi qoldirgan pulini keyin olasan, qaytib o'tganingda deb aldab ketishadi. Вы начнете чувствовать, где вас обманывают. Еще раз, hamma joyda действие. Tadbirkor bu fe'l. Предприниматель это глагол. Действие порождает... Harakat. Harakat faqat nima? Вот kitob и пошли что-то делать, да? То есть сжечь книгу иногда важнее, чем прочитать. Ну, можно посмотреть, как она горит там.
Хама асан надо пробовать и действовать и так далее. Времени у нас закончилось. А так савол-жавоб болады? Да. Агар да имкон берсез агар. Hozir mana bu video часть по-моему tugatamiz, to'g'rimi? Endi kattakon rahmat sizga. Hozir bitta kichkina podarkamiz bor. Uni ham zapishtilik qilaylik, chunki sponsorlarga ochib berish kerak. Ay. Xudo xolasa, xudo xolasa, mana bu bor-ku, xudo xolasa $1,000 kelajakda. Rahmat. Bu kichkina endi bundan buyog'iga sabdan chiqibsiz, ancha bemalol vaqtingiz bo'ladi. Sayohat qiling, sayohatlaringizda bizni ham olib ketsangiz, hamisha zavq bo'lamiz. Rahmat. Tugar rahmat kelganingiz.